Hoy dadasi. Tentakmisiz? Yarim kechasi nima qilyapsiz холодильник ni ochib? Uzr, брат. Adashibmiz-ku biz. Kiring, uxlang. Kiring, kiring, yotmayman bu yoqda. Uzr, bu gapimiz chala qolib ketdi. Брат, iltimos, cho'zsigacha shuni tashlab qo'ying, ko'chada qolib ketdi. Konseringiz o'chiring, ey, shunday sovuq kelyapti, брат. Hoy dadasi. Ha? Aroq ichguncha zahar ichsangiz bo'lmaydimi? Lekin zaharda yaraq ekan, bo'ldi shuni. Kimga tortgansiz bilmayman. To'ldik, haydan. E, tog'a, sizlar shu yerdami? Taksing nima bo'ldi? Bo'laykom, bo'lmaykom, damasma ketaylik. Tog'amni ko'ksiga bosh qo'yib uxlagim keldi. Tog'ajoningni rozi qil. Алкаш. Алкаш dema, aziz mehmonimiz tog'am. Aziz алкаш. Amaking aytibdi. Amaki? A, u ko'rolmaydi-da ayol kishi er to'g'rini. Baribir ko'ndiribdi-da bu алкаш. Ketdi gap, ey. Tog'a, tog'a. E, pulmoni 7 labgacha kayf qilamiz. Keyingi safar televizorda taksi qilamiz.